qaytasiz. Shaxmat qilingan solimlar. Bir gilam bilan borasiz. Bir polos bilan qaytasiz. Qo'lim tolib qoldi. Yo'q, buni nima qilay, nima kerak shu? Nima? İyi. Assalomu alaykum hurmatli otbozlari, polvonlar, ko'pkari ishqiboz mehmonlar. Xush kelibsizlar avvalambor bizni Qishloq O'zbekiston maydoniga. Mana qarangki, men mana shu ko'pkarini bir oy, 2 oydan beri tashkil qilaman deb sochimga oq tushib ketdi. Avvalambor xafa bo'lmaysizlar. Xursand bo'lingizlar. Men mana shu xalqimga, elimga, yurtimga yonib yashab, mana shu Jotirjon Xayrli akam orqasida mana shu ko'pkarini tashkil qildim. Kim so'ksa so'ksin, kim rahmat aytsa aytsin. Lekin mana shu mendan esdalik bo'lib qolsin deb, esdalik bo'lib qolsin deb, mana shu Navro'z bayramiga, mana shu xalqimizga, elimizga, mana shu Navro'z bayramimizga mana shu ko'pkari tashkil qildik. Bu estafediya, bu estafediya. Bundan buyog'i Panzardan bu beriyog'i, Jo'mjo'mdan beriyog'i har yiliga, har yiliga xayr ko'pkarimiz davom etadi. Xudo xohlasa, o'zimiz mana shu yerda bosh bo'lib, bosh bo'lib, mana shu yerda tashkil qilamiz. Biylikka Xudo xohlasa Jovhardonga, Abay, Shaybek, Katta qishloq, O'chqapor, mana shular o'zlari yig'adi, lekin qishloqma-qishloq solimlarni yig'asizlar, olib kelib berasizlar Javharga. Biylikka Xudo xohlasa hozir Jozir bolam oxirida o'g'lim berib Javharga olib beradi biylikka. Bu an'ana har yiliga davom etishga sizlar dosh bo'lamiz. Mana solimlarni, solim berganlarni, ular saylimizga ko'plarimizga solim berganlarni o'qishtirman. Davlat qishlog'idan Davlat aka Shokirdan 200 ming so'm. Taka keldi. Ha. Joni polvon omon bo'lsin. 11-marra yuqorisiga. Joni polvon. Haydang, haydang, yaqinroq haydang. Joni polvon omon bo'lsin. Bir bolasiga ot. Rahim aka qassobnikimi, ko'k bulutmi? Omon bo'lsin. G'ollarol ketmonchi Rahim aka qassobning ko'k bulut nomzodlari bilan omon bo'lsin. Joni polvon 11-marra yuqorisiga bir bolasiga tashlar omadlarini bersin. Mana. Gilam bilan borasiz, gilam bilan qaytasiz. Ko'pkarimizning 12-marra solimlar omon bo'lsin. Zamirbek polvon, Zamir polvon bir gilam bering. Ot. Ot. Zamir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmi? Sog'lig'i yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Olib sotami uni? Ular olishni bilasizmi? Ha, bilaman. Omon bo'lsin Zamirbek polvon, O'rol Zakonni qilib Hojibovimizning qora kishmish Qimirlatmay nomzodlari qo'y. bilan Zamirbek polvon 11-marra pastiga Ha, tashladi. qo'l qimirlab ketar ekan, o'zingiz Ana olavering. 12 marra bir gilam bilan borasiz. Bir gilam bilan qaytasizlar. Ko'pkarimizning 12-marra solimlari. Solimlarni kelgan solimlarni davom ettirib o'qiymiz. Davlat aka, Davlat qishlog'idan Shokirdan 200 ming so'm, Kamol Tashvolovdan bir polos 50 ming so'm, Hamza konfet egasidan 1 gilam so'm, To'lqin Xo'rozovdan Qaldirg'och egasidan bir tuya ko'rpa 50 ming so'm, O'rolboy Xavirovdan 1 gilam, Joppor aka Qassobda Haj akadan bir polos 150 ming so'm. Jaloliddin polvon omon bo'lsin. Azorbay polvon o'g'li Olboda polvon nabirasi ot. Oqqo'rg'on Tangirboy akamizning Ha, otlari qo'l bilan qimirlab ketyapti, o'zingiz olavering. ikkinchi marra yuqorisiga Jaloliddin polvon omon bo'lsin. Pastki marramizga, ikkinchi marra pastiga O'ychibek polvon Baxmal qo'rg'onni polvon bir gilam bering. Ha, eng katta polvonimiz. Akamizning 504 507 nomzodlari bilan omon bo'lsin. Ana 13-marra. Tuya ko'rpa bilan borasiz, gilam bilan qaytasiz. Joppor aka Qassobdan bir polos 150 ming so'm, Ravshan polvondan Juvashdan 1 gilam so'm, Bahodir Baymatovdan 2 gilam, Keldibek polvondan Haji bobodan Abaydan 1 gilam, Otabek Domulladan Abaydan Istanbul ot egasidan 1 gilam, Rustam polvondan 1 gilam, Javhar polvondan 1 gilam, Erkin aka Sadiqovdan bitta katta gilam, Madonna gilam oxiriga qo'yiladi xudo xolasa. Baxtiyor Baymatovdan 1 gilam, Jamshid Amerikadan 1 po'lat, Adham Hasatullayev polvonjondan bizning nevaradan 1 po'lat, Muzaffar Erkatoy ot egasidan 1 gilam 1 po'lat, Farhod aka Oskar ot egasidan 1 gilam 1 tuya 1 toy 100 ming so'm, Shahzod polvon jiyandan 1 gilam, Sunnatullah hoji akamizning o'g'lidan, Behzod polvondan ukasidan 1 gilam, 18 ta qadrdonlardan, 18 ta qadrdonlardan bitta chopilayotgan oq akamiz 9 ta gilam, bitta po'lat. Ulug'bek polvon Jo'mjo'm jiyandan 100 ming so'm. Abdujamshid Arg'imchoq ot egasidan 1 gilam, Xayrulla Federatsiya raisidan 1 gilam, Abdujamil Usmonovdan Delfin egasidan 1 gilam 50 ming so'm. Komil polvon Pastga topilgan 1 gilam, Yo'ldosh polvondan 1 gilam, Shokir Abdurashidovdan 200 ming so'm, Zarif Abdurashidovdan 100 ming so'm, Orif Abdurashidovdan 500 ming so'm, Abror Abdurashidovdan 1 gilam, Odil Asadullayevdan qo'sh po'lat. Borish tuya ko'rib berasiz. Tuya ko'rib berasiz borishga. Ash polvon 13-marra bir tuya ko'rpa yomon bo'lsin. Hop. Yangi do'qqidan Kamol akamizning benzima nomlari bilan, Kamol akamizning benzima nomlari bilan omon bo'lsin 13-marra pastiga. Ana 13-marra yuqorisiga Og'abek polvon. Toshkent Hayır hoji akamizning 55 nomlari bilan Og'abek polvon 13-marra yuqorisiga tashlamoqlarini bersin. Ana 14. Bir gilam bilan borasiz, bir palos bilan qaytasiz. O'n 14-marra bir gilam bilan borasiz, bir palos bilan qaytasiz. Solimlarni o'qishda davom etamiz yana. Monnon aka hojidan qo'sh gilam, Alisher aka polvon Baymatovdan 1 gilam, Abduvay domla Zidon ota egasidan 200 ming so'm, Nuriddin hojidan 1 gilam, Otabek Qo'nishovdan 1 gilam, Jasur Qo'nishovdan polvon 1 gilam, Hasan aka Baymatov Boyovutdan 1 gilam, Ilhom polvon Abaydan 1 po'lat, Rahmatullah polvon Abaydan 1 gilam, O'mirzoq polvon Zartepadan 1 gilam 100 ming so'm, Joni polvondan 200 ming so'm, Olim polvon Shovshoqdan 100 ming so'm, Sheroz polvon 1 gilam, Ilhom akadan 1 po'lat, Muhiddin aka Tangachidan Abaydan 1 gilam, Mamrasul polvondan 1 gilam, Olim polvon Jo'mjo'mdan 100 ming so'm, Turg'un Xo'rozovdan 50 ming so'm, O'rol hoji Sezir ot egasidan 1 gilam, Abdug'ani hoji Spartak Shamol ot egasidan 100 ming so'm, Anvardan So'pidan 100 ming so'm, O'smat Egam aka ustadan 1 gilam, Eshxod aka Eshxod aka Eshxod aka xudo xolasa duo so'rayapti. Yana yilga 100 ming so'm pul olib kelyapti solimga. Yana yilga xudo xolasa ko'pkar to'y o'g'illariga ko'pkar to'y qiladi. 15-marra borish gilam, qaytish yana bir gilam.